2025-yil 27-iyun. Shopton ko'rja Andijon Shopton lisisi platina bo'ladi. Yoshi 5-yoshga o'tgan. 4 ga 3 sxemada qilingan. Bog'ning umumiy holati 1 gektardan iborat. Bog'ni ko'rsatib keling. Mana buni Shoptondan qiziqqanlar, Shoptondan boqilaman deydiganlar. O'zimiz ichki bozor yaxshi yeyapti. Eng pasti 30 ming so'mdan 50 ming so'mgacha yeyapti. Nimaga? Mana Andijon Shopton lisisini biladi. Oldin oqini qo'ydik, ichi oqini. Bu ichi sarig'i. Mana ko'p qilganidan egilib ketadi deyapti. Eng qizig'i, ichki bozor ham yaxshi yeyapti, shakar miqdori kuchli bo'ladi. Sotilishlari zo'r. Xudo xolasa boqilishlarini tavsiya qilaman. Shoptondan boqilaman deydiganlar. Mana yaqinroq ulardan olib kelib ko'rsatavering. Mana Shoptonlarni olganini ko'ringlar. Bitta shoxida ketganini ko'ringlar. Yorug' deyarli bo'lmaydi mana. Bemalol boqsalaring, buni ko'chatlarni ko'paytirib qo'yganmiz. Boqilaman degan tanishlarga jo'natib qo'yamiz. Mehnatlarga bittadan like bosib qo'yamiz.